Real Madrid muxlislari tayyor misiz? Unda biz boshlaymiz. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Real Madrid jamoasiga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlar bilan Real Madrid yangiliklari kanali. Aziz do'stlar, barchangizni ushbu kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga Madrid jamoasi uchun bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Dastur boshida esa Realning ashaddiy ishqibozlariga bitta savol bilan yuzlanmoqchimiz. Siz bizni qayerdan turib kuzatmoqdasiz? O'z yashash manzilingizni izohga yozib qoldiring. Bu biz uchun juda ham qiziq. Demak, ko'p cho'zmasdan biz navbatni yangiliklarga beramiz. Real kutayotgan yulduz kutilmaganda boshqa jamoani tanladi. Borussiya tarkibida borlayotgan Jud Bellingemning yozda bozori qaynaydi. 19 yoshli himoyachining Ispaniya, Germaniya va Angliyaning grand klublari da'vogarlik qilmoqda. Ular orasida Realning imkoniyati yuqori baholanayotgan edi. Madridliklar Jud Bellingemni maydon markazida yetakchilikni qo'lga olishiga ishonmoqda. Dortmundliklar madridliklar bilan do'stona munosabatga ega bo'lgani uchun Real Bellingham transfer bo'yicha muzokaralarda boshqa raqobatchilardan ustun sanalmoqda. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda qirollik klubi o'z orzusidagi futbolchidan quruq qolishi mumkin. Jud Bellingham kelasi yoz Jurgen Klopp jamoasiga o'tishga moyillik bildiryapti. Keyingi paytda Liverpool yarim himoyada jiddiy muammolarga to'qnash kelayotgani bois, bu masalani Bellingham yordamida yechishga qarshi emas. Real Holandni qanday olishni biladi. Real o'tgan yozda Kylian Mbappeni qo'lga kirita olmaganidan keyin asosiy e'tiborini Manchester Cityda to'pirarlik qobiliyatini namoyish qilayotgan Erling Holand transferiga qaratdi. Ispaniyaning AS nashri qirollik klubi Norvegiyalik 22 yoshli hujumchini Madridga olib kelish yo'lini topgan. Manbaning ta'kidlashicha, klub rahbariyati Holandni Real sharafini himoya qilish, Manchester Cityda o'ynashdan ko'ra obro'liroq ekaniga ishontirishni va shu orqali hujumchini Madridga ko'chib o'tishga ko'ndirmoqchi. Yaqinda Erling Holandning otasi o'g'li Angliyada uzoq qolmasligi, uning rejasi kuchli beshlik ligalarining har birida o'ynash ekanini ma'lum qilgandi. Agarda omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda kommentariyada ko'rsatilgan silka orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Kanalimizning doimiy homiysi Adin Expert Bookmaker kompaniyasi sizga 100 dollargacha bonuslarni taqdim etadi. Xavi, El Clasico natijasini oldindan aytib bo'lmaydi. Barcelona bosh murabbiyi Xavi Ispaniya chempionatining 8-chi turidan o'rin olgan Celta'ga qarshi o'yinni sarhisob qildi. Birinchi bo'limda biz yaxshi o'ynadik, ammo ikkinchi bo'limda oldinga o'tishni to'xtatdik. Psixologik jihatdan biz yomonlashdik. Ular so'nggi 10 daqiqada bizni deyarli qamab qo'yishdi. Muhimi biz qiyin vaziyatda ham 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Real Madridga qarshi o'yin El Clasico natijasini oldindan aytib bo'lmaydi. O'tgan yili biz yomon mavsum o'tkazdik, ammo 4-0 hisobida Clasicoda g'alaba qozondik. Biz g'alaba qozonishga va individuallikka ko'rsatishga harakat qilamiz, dedi Xavi. Barcelona 22 ochko bilan La Liga turnir jadvalida peshqadamlik qilmoqda. Kataloniyaliklar qo'shimcha ko'rsatkichlar bo'yicha Realdan oldinda. Ularda ham 22 ochko bor. Celta 10 ochko bilan 11-chi o'rinda bormoqda. Bugun Real Madrid Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Schalke jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Ancelotti katta ehtimol bilan ko'p yetakchi futbolchilarga dam berdi. El Clasico sabab albatta. Shaxtyor Real Madrid uchrashuvi bugun tunda soat 00:00 da start oladi. Ushbu uchrashuvda jamoamizga omad tilab qolamiz. O'yin hisobini esa taxmin qilib, izohga o'z taxminlaringizni yozib qoldiring. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang.